Oybek, keling dastlab savollarni aynan mana shu yo'lni boshda turgan tadbirkorlikni boshlayman, bir blok yuritaman degan bir yoshlarimiz qanday bir tavakkalda turgan yoshlarimiz qanday bir maslahat berasiz ana shunday yoshlarimizga ishlarini boshlab borish uchun? Nimaga ahamiyat berish kerak, nimadan boshlash kerak, nimalarni o'rganishlari kerak? Ko'p yoshlarimiz biznes qilmoqchi bo'ladi, daromad qilmoqchi bo'ladi yoki blok yurgizmoqchi bo'ladi. Asosiy har bitta qilinayotgan harakatda oxiri negizida daromad bo'ladi. Daromadni shunaqa bo'lyapti, hatto orqasida ko'p odam daromadni orqasidan quvib ketib, noto'g'ri gohda ma'lumotlarni yetkazib borishyapti. Lekin har bir yoshlar, har bir odam o'sha biznes qilmoqchi bo'layotgan, internet orqalimi, hayotdagi biznes orqalimi daromad qilmoqchi bo'lsa, birinchi bo'lib pul uchun emas, o'zini sevgan, yoqtirgan ishi bilan shug'ullansa va mana shu ishlarini o'rganayotgan jarayonlarni ijtimoiy tarmoqlarda yoritib borsa ham, o'zi bu sekin-sekin avtomatik ravishda kasbga aylanadi. Buni orqasidan o'zini bitta kasb qilgan bo'ladi, daromadli ham bo'ladi. Eng asosiysi birinchi bo'lib maqsad qo'yib olish kerak. O'sha internet tarmoqdan yoki hayotdan biznes boshlamoqchi bo'lsa, nima ish bilan shug'ullanmoqchi? Ko'p bizning ustozlarimiz aytishadi, biznesmen, millioner odamlar, milliarder odamlar o'zi aslida ular ishlashmaydi. Ular umuman biznesmen odam ko'pincha ishlamaydi. U shunchaki o'zini yoqtirgan ishi bilan shug'ullanadi. Yana buni yoqtirgan ishi bilan shug'ullanishi uchun bunga to'lov qilib pul ham berishadi. Shuning evaziga daromad ham oladi. Asosiy qo'yilgan yoshlarga tavsiya berardim, to'xtab ustozim aytadi, eng qiyin ishlardan biri bu fikrlash. Ko'p odam fikrlagisi kelmaydi. To'xtab, ruchka bilan varaqni olib fikrlab, hayotda o'zini nimani yaxshi ko'raman? Qaysi qobiliyatim zo'r? Qaysi qobiliyatini qilsam mazza qilaman? Rohmatlantiraman, ruhlantiraman. Mana shu ro'yxatni tuzib chiqqandan keyin mana shu ro'yxatdagi ishlarni bo'yicha ta'lim olishni boshlash kerak. Shunaqa olim bolalar bor, oshpazlikni yaxshi ko'radi. Shu taom qilayotgan paytda, taom tayyorlayotgan paytda rohatlanadi, mazza qiladi shu paytda. Lekin o'zi bilmagan holda qurilish ishlari bilan shug'ullanishni boshlab qoladi yoki umuman o'zini kasbini topolmayotganini, boshqa umuman o'ziga to'g'ri kelmagan ishlar bilan shug'ullanadi. Shuning evaziga o'sha qilayotgan ishida, misol uchun zo'r oshpaz bo'lsa, oshpazlikni yaxshi ko'rsa-yu, u qurilish ish bilan shug'ullansa, u rivojlanishi yo'q bo'ladi-da u. U faqat daromad ko'zlab ishlayapti, shuning uchun ham ma'lum bir miqdorga kelgan to'xtab qoladi. Undan u yoqqa o'sish bo'lmaydi. Lekin o'sha o'z sevgan kasbiga nisbatan qiziqish yo'q qolib ketmaydi, to'g'rimi? Baribir ko'nglini bir chetida turadi. Ha, ko'nglini bir chetida qoladi, chunki qurilish qiladi, uyga kelib, ya'ni taomni ham o'zi pishirgisi keladi. Dam olish kunlari ko'pincha oilasining a'zosida bo'lsa, kel, o'zi to'lib, o'zi harakat qiladi. Chunki bu sevgan ishda buni. Har bitta odam hayotda o'zini sevgan ishi bilan shug'ullansa, daromad ham keladi. Daromad ham keladi. Bir Yaponiyada bir odam bor. Restoran bor. Endi qanchalik bu bizga ustozlardan berilgan ma'lumotlar. Restoran bor. U restoranda odamlar sushini, o'sha yaponcha taomni tatish uchun bir oy, ikki oy o'chirib turishar ekan. Ya'ni u odam kichkinagina restoranda ko'p odam qabul qilmas ekan, faqat o'chirdi. U yerdagi aslida bu sushini pishirayotgan odam 90 yoshlik bitta yoshi katta odam ekan. U sushi qilishni sevadi. Mana shuni sevgan kasb bu. U hattoki men dedi, jonim ham dedi, mana shu paytda uzilishini xohlardik, ya'ni sushini taom tayyorlayotgan paytimda. U odamga million kerak emas, u odamga milliard kerak emas. Lekin u odam sevgan ishi bilan shug'ullanadi, ya'ni uni sevgan ishini mevasini tatish uchun odamlar o'chirib ketaveradi. Shunchaki har bir odam, har bir yoshlarimizga tavsiya qilardim, to'xtab, shoshilmasdan, ruchka bilan varaqni olib, o'zini o'zligini topib olib, yozganini yozib, o'sha nimani yoqtirsa va mana shu yo'nalishi bo'yicha o'rgansin. Oshpazlikni yoqtiradimi, ruhlanadimi? Bosh oshpazlarni, yaxshi oshpazlarni oldiga borib ta'lim olsin. Shogird bo'lib tursin, 6 oy, 1 yilmi o'tdi. Shogird ustasini yonida yurishni boshlagandan keyin, mana shu ishni qilgandan eng yoqtirgan, har bir odam o'zini yoqtirgan ish bilan chiqib shug'ullansa, ular cho'qqisiga chiqishadi. Ular shu darajaga chiqadiki, ulardan zo'r professional bo'lmaydi shu kasb bo'yicha. O'z ishini professionallari mana shunday qilib kelib chiqadi hayotda o'zi. O'zlarining qiziqishlaridan kelib chiqib reja asosida ishlarini boshlashlari kerak. Albatta.